Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i agroservis do'konimizda ko'rib turganingizda yangi 11.00 natablolarimiz yetib keldi. Shu munosabati bilan bir qator sizlarga ishlashlarini hamda sidinalarigacha pulug-mulug ichidan chiqadigan barcha agregatlarini tanishtirib o'tib ketmoqchiman. Kimda-kim mana shunaqa 11.00 natablolarni qidirib yurgan bo'lsa, ekranni pastida nomerlarimizni qoldirib ketamiz. Bemalol telefon qilib optim narxlarda xarid qilishinglar mumkin. Matablolar qiroli va eng zo'r, eng baquvvat matablo mana shu bo'ladi akalar. Eng kuchligini oqtarib yurgan bo'lsalar, shu matablolarga tavsiya qilamiz. Keyin ko'pchilik so'raydi, bu matablolarga ham bunaqa zatni ulasa bo'ladimi? Ko'pchilik aytadi, akalar bunaqa zatgani ham bemalol ulasa bo'ladi, o'zimizni tayyor zatkalar ham bor. Xolislarning komplekt holida zatni sotib olishinglar mumkin. Bittada like bosib, obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, bundan keyingi videomizda mana shu spec jatkamiz to'liq ma'lumotini beramiz. Hozir sizlarga tanishtirib o'tib ketmoqchiman avtoblogga. 11.00 birkalarini ham bitta ko'rasizlar mana. Birkalari ham 11.00 katta avtoblog bo'ladi. Balonlar akalar 612 katta shirokki yaxshi sizlarga zo'r xizmat qiladigan balonlar bilan jihozlangan. Xo'p. Yoqilg'i turi salarkali bo'ladi. Soatiga 7-800 gramdan 1 litrgacha salarka rasxod qilib beradi. Yozgi kunida qizib ketmasligi uchun radiator bilan jihozlangan. Bu degani o'zini o'zi sovutadi akalar. Radiatori bor. Radiatorga ko'p joylarda akalar suv quyishyapti. Suv emas, antifriz quyishinglar maslahat beraman, chunki qish kunida sizlarga yaxshi ishlab beradi hamda bloklaringni yorvormaydi. Ko'pchilik matabolda mini yurganlar suv quyib yuribdi va qish kunida esidan chiqib blokni yorvoryapti. Shunisiga ham bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Xo'p, bu matablogimizning yurishi xohlaganlarga bu tomonga kelibdi. Kalitlari bor. Kalit orqali ham bemalol zavod qilsalaring bo'ladi. Xohlaganlarga oldi tomonda ruchkalari bor. Ruchkalar bilan 100% beriladi. Bemalol ruchkalar bilan yurgizib olsalaring bo'ladi. Ko'pchilik aytadi, ulkan boshini og'da narxini aytib ketsa yaxshi bo'ladi deganlarga narxi 17 million so'm. 17 million so'mning ichida ko'rib turganingizda orqada sizdan hamma narsalar bo'ladi. Frezalarigacha 100% bor. Bundan tashqari mana bunaqa o'zini pluglari bor. O'zini katta bir korpusli plugigacha mana 100% bo'ladi akalar. Shunisiga ham bitta e'tibor berib qo'yadigan joy. Ko'p joylarda plugini bermasa, dinamini bermaydi, dinamni bermasa, sidinasini bermaydi. Nimadirni olib qo'yilib sotilyapti. Shunisiga aldanib qolmaysizlar. Agroservis aytib o'tganimdek, plugini xarid qilasizlar. Ichida bor, orqasidagi sidinalari va qo'shimcha dinamlari hamma narsalar ichida 100% bor. Xo'p, bu matablolarni xarid qilgani kelganingizda shotda ishlatib, tekshirib, yurg'izib qo'lingizga beramiz. Bir qator o'zingiz minib, ishlatib, tekshirib, xarid qilasiz. Keyin ko'pchilik so'radi, "Ukam, bu persepti ham bo'lsa bo'ladimi?" deganlar uchun persepti ham 2-3 tonnagacha akalar o'ylanmasdan yuk tortadi. Ko'pchilik "Ukam, 2-3 tonna hazilakan yukmas, torta olmaydi" deganlar uchun akalar kelsalaring persepsiyalarimiz o'zimizda bor, olib borib yuklab shu matablogimizga ulab, xohlasalaring torttirib ko'rsatib ham beraveramiz. Undan mutlaqo muammo emas. Keyin gabarit kattaligiga o'ziga yarasha VS ham bor. VS bo'lgandan keyin burilishi juda ham qiyin bo'lib qolmasligi uchun balonlari satelitli qilib ishlangan. Masalan, o'ng tomonga burish uchun o'ng tomonni ruchkasini bossalaring matablogimiz o'ng tomonga avtomatik buriladi, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, chap tomonga burilish uchun chap tomon ruchkasini ushlasalaring matablogimiz avtomatik chap tomonga buriladi. VS ham o'ziga yarasha juda ham og'ir va sifatli qilib ishlangan. Sifatiga mutlaqo gap bo'lishi mumkinmi? Videoni cho'zib o'tiraveringiz. Kimga qiziq bo'lsa, 17 million so'm qilib beramiz. Bemalol kelaverasiz va soni cheklanmagan miqdorda bor. Bundan boshqa barcha turdagi matablolarni bizning do'konimizda 100% xarid qilishingiz mumkin. Kimga qanaqa turdagi matablolar qiziq bo'lsa, pastda kommentariyada yozib ketinglar. Xuddi o'sha matablolaringizni to'liq obzorini qilib ishlatib tekshirib beramiz. Xudo xohlasa 2-3 kunda ichida bu matablolarimizga ham yog'ini, benzinlarini quyib, olib chiqib, yerda ishlatib, bir qator tekshirib, sizlarga ko'rsatib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.